o'zbek odam yo'q men o'zimda. Bo'lmasa abetga bir boramiz. Mana shuna 3 haftaga ketdi yurar. 5 km shura yaqin Gel alma vereyim. Ne çubuklar mı? 10.000 18. Thank you.
atrofda ketsangizchi ana bibir ko'paygan payt bo'ladida hammasi chiqqan bo'ladi. Nohosh yurak nori tabaka balular bor. Shu 12 bilan biri o'rtasida ketsangiz. Bor bor kelinglar. Kelinglar bor. Mana qo'lmish kimlar bor tayyor kelinglar. Thank you.